Bugün mana Guliston davlat universitetidagi tashrifdan asosiy maqsadimiz davlatimiz rahbari tomonidan 24-dekabrda imzolangan ikkita muhim qarorni ijrosini ta'minlash maqsadida bu ham bo'lsa mana birinchi marta O'zbekistonda 35 ta oliy ta'lim dargohlariga akademik va moliyaviy mustaqillik berildi. Mana shu qarorda va bu qarorda oldingi yillardagi vasiylik kengashlari tugatilib, kuzatuv kengashlari tashkil qilingan har bir universitetda va kuzatuv kengashlariga shu vazirlik va idoralarda idoralarning rahbarlari kuzatuv kengashi raisi sifatida belgilab berilgan va innovatsion rivojlanish vaziri sifatida menga mana shu Guliston universitetini kuzatuv kengashining raisi vakolati berilgan va bugun tashrif davomida mana shu kuzatuv kengashimiz birinchi yig'ilishini o'tkizdik va 13 tadan iborat mana shu kuzatuv kengashimizdan birinchi o'rinda tanishib, ularning fikr mulohazalarini olib, universitetni umuman hozirgi holati, kelajakdagi rejalari haqida tanishdik, ularga turli savollarni berdik, turli fikrlarimiz bilan o'rtoqlashdik va qolaversa, mana shu prezidentimizning qarorlarida belgilangan kuzatuv kengashining vakolati doirasidagi ishlarni qanday tashkil qilish kerak, tashkiliy masalalarni birma-bir ko'rib chiqdik va mana shu qarorda belgilangan 10 ta hujjatni qisqa muddatlarda tayyorlash bo'yicha mutasaddilarga topshiriqlar berdik va eng asosiysi men bugun o'zimga ham belgilab olgan narsa, demak, bizni kuzatuv kengashimiz tarafidan ham universitet rahbariyati tarafidan ham mana shu takliflarga rozilik berilganiki, bu rahbariyat universitet rahbariyati nima vazifalarni bajaradi va kuzatuv kengashimizning vakolatlari qanday va bular bir-biri bilan qanday muloqotlarni amalga oshirish kerak degan masalada bir aniq chegaralarni belgilab oldik va bu chegaralar doirasida eng katta qiladigan vazifamiz ham mana shu universitetni bir strategik rivojlantirish yo'nalishini, konsepsiyasini, strategiyasini ishlab chiqarish bo'yicha kelishib oldik, yo'nalishlarni belgilab berdik. O'sha universitetni o'zini driver yo'nalishlaridan tortib, toki uni ilm fanni, ta'limni ishlab chiqarish bilan integratsiya qilish, ularni o'sha maktab ta'limi bilan ta'lim uzluksizligini ta'minlashga bog'lab olish, eng muhimi shu ilmiy tadqiqotlarni qanday rivojlantirish kerak, ilmiy malakali kadrlarni qanday tayyorlash kerak va bu sohadagi o'zgarishlarni qilish uchun har bir universitet rahbariyatiga, demak, rektordan tortib prorektorlarimiz va dekanlarga, professor o'quvchilarimizga alohida vazifalarni ishlab chiqish va ularni KPI'ni, bir indikatorlarni ishlab chiqarish vazifasini qo'ydikda, har bir kuzatuv kengashimiz a'zosiga ham bir oyda universitet uchun nima qilaman, 2 oyda nima bo'ladi, 6 oylikdan qanday natija beraman degan maqsadda bir KPI'larni, indikatorlarni ishlab chiqish va o'zlari tarafidan o'zlarining imkoniyatlaridan kelib chiqib shu universitetga yordam ko'rsatish masalalarida bir ovozdan mana shunday bir qarorlarni qabul qildik. O'ylayman, mana shu ishlarni amalga oshirilishi O'zbekistonda umuman ta'limda juda katta burilish yasaydi va Sirdaryo viloyatida ham mana shu Guliston universitetimizning nufuzi yanada ortadi. Albatta qiladigan ishlar hali oldinda. Hozir faqat tashkiliy ishlarni kelishib olgan bo'lsak, ularning natijasini qisqa muddatlarda ko'rish bo'yicha xulosalar qilib oldim.